1990-yılların başında hayda uçusu bölmegen maksus avtomobiller bilan bağlı bölgen gaya birinci maratabı payda bölgen edi. Keyinchalik 2004-yılda bunday avtomobiller prototipi payda bölgen edi. Erik Schmidt, Google kompaniyasının rahbariyatının vakillerden biri. Assalomu alaykum, hurmatli dostlar, Mr. Otabek TV kanaliga hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining Virginia shtatiga xush kelibsizlar. Erik Schmidt gapini davom ettiradigan bo'lsak, rasmiy statistikaga qaraganda 2030-yilga qarab butun dunyoda aynan bunday avtomashinalarni paydo bo'lishi tabiiy holatga aylanadi. Chunki biz sizlar bilan informatsion texnologiyalar, nanotexnologiyalar davrida yashamoqdamiz va bunday informatsion revolyutsiyaning eng asosiy ishtirokchisi siz va biz. Bunday ishtirokchilar qayerda o'qish kerak? Axir IT sohasi juda ham jiddiy-ku. Amerikada bunday markazlar ko'p. Lekin 3 yil oldin Virginiyada Ziyotek informatsion texnologiyalar institutini bizning o'zbekistonli vatandoshlarimiz ochgan edi. Kelinglar aynan ular bilan birgalikda tanishib olamiz. Ma'mur aka hamda Zafar aka. Assalomu alaykum. Hozirda biz suhbat o'tkazamiz. Ushbu markaz bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli faktlar va bu insonlarning muvaffaqiyati bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli faktlar. Ushbu intervyuni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Butun dunyoda eng muvaffaqiyatli insonlardan biri Bill Gatesni shunday gapi bo'lgan. Albatta, meni har bir farzandim va nevaramda kompyuter bo'lishi shart, lekin undan oldin ularda men olib bergan kitoblar bo'lishi kerak. Demak, shu sohada, informatsion texnologiyalar sohada juda o'qish va o'zini usti ishlash bu juda ham katta faktor. Va sizlar biz vatandoshlarimiz bo'lib, shu yerda Virginiyada ushbu institutni ochganingizni men eshitib New York'tan 410 kilometrli masofani bosib keldim. Shunday markazni ochganingiz uchun va bizni vatandoshlarimizni aynan informatsion texnologiyalarga, IT sohasiga jalb qilayotganingiz uchun sizlarga alohida rahmat. Endi agarda birinchi savolni beradigan bo'lsam, men shunda bir tarixiy faktni eslamoqchi edim. Butun Amerika Qo'shma Shtatlarida IT sohasida eng zo'r muassasa bu Massachusetts texnologik institut hisoblanadi. Chunki qachondir o'sha institutni o'zida William Barton degan amerikalik ham pedagog, ham geolog fizik institut ochgan va asosiy maqsadi non-anavi tarzda dars berish edi. Natijada mana ko'rib turibsizlar, hozirda bu institutda 80'dan ortiq talabalari Nobel mukofotiga ega va Mars sayyorasiga yuborilgan o'zi yurar apparat ham aynan o'sha yerda ixtiro qilingan. Qolaversa, dunyoning eng nufuzli oliy o'quv yurtlaridan biri aynan IT yo'nalishida. Sizlar 3 yil oldin Ziyotek informatsion texnologiyalar institutini demak ochgansizlar. Bu g'oya o'zi qayerdan sizlarga kelgan? Nima uchun aynan shu institutni sizlar ochishga qaror qildingizlar? Qisqacha tarixi. Rahmat Otabek, juda ham qiziqarli savol berdingiz. Ko'pincha shu savolni bizga hamma beradi, lekin ko'proq mukammal qilib sirlarigacha aytib beraman bu safar. Juda qiziq voqea bo'lgan boshlashimizga. Shu sohaga biz ham Qo'qisdan kirib qo'yganmiz. Kam miqdordagi 4 oy, 3 oy, 4 oylik kurs olganmiz va ish topishga muvaffaq bo'lganmiz. So'ngra shu davomida ish davomida men ham Virginiya shtatiga ko'chib keldim, Ma'murjon kabi. Keyin doim bizda xohlagandik. Nimaga endi shu sohaga talab ko'p, taklif kam. Keyin sifatli taklif ham yo'q bo'lsa ham. Bizda shu birinchi sababi shu taklif, talab va taklif bo'ldi. Sifatli taklif qilishga qilaylik dedik. Ikkinchi sababi bir paytlar men ham haydovchi bo'lib ishlaganman, taksida, limuzinda. Shofyor bo'lib shu paytda juda qiziq bo'lardi. Bizi ya'ni mijozlarimiz, klientlarimiz asosiy qismi shu informatsion texnologiyasida mutaxassis bo'lib ishlagan. Eng qizig'i ular juda ham yaxshi daromad olishini bilganmiz. Sabablar yangi uylari bo'lgan, kattagina
ikkita uchta yangi mashinalari bo'lgan, o'z-o'zidan kelmagan, ulardan ham bizga o'xshagan chet ellik bo'lgan, aksent bilan gapirgan, xuddi bizda ya'ni talaffuz bilan. Yana juda qiziq bo'lganda, keyin bilsak, ozgina miqdorda har doim shu juda hech kim bir-biriga aytmaydigan soha bo'lgan ekan, ya'ni chetdagilarni kirgizmaslik bo'lgan maqsad. Shularni e'tiborga oldik-da, Ma'murjon bilan 2016 yili 1 dekabrda Ziyotek nomiga to'xtaldik. Keyin o'qishimiz programmasini ham bir to'xtamga keldik, qanday olib boramiz. Shundan boshlangan hamma narsa. Ziyotek hamma ma'lum, o'zimizning so'zimizdan olingan. Ziyo ilm fan, ma'rifat degani, tek texnologiya ma'rifati. Keyingi savol sizga bo'ladi, Ma'mur aka, bu institutda sizlar aynan asos solgan institutda asosiy qanaqa yo'nalishlar bor va Amerikada shunaqa qoida borki, bunday institutlar ochilganda talabalarga maxsus sertifikat emas, diplom berish uchun juda bir qiyin tekshiruvlardan o'tib, har bir shtatda maxsus tuzilgan oliy ta'lim departamentidan akkreditatsiyasini o'tish kerak. Taxminan bu narsaga 9 oy vaqt ketadi. Shu narsani sizlar uddalabsizlar deb eshitdim. Shuning uchun birinchi savolim, nimalarni o'qitishadi? Bu yerda qanaqa talabalarga nimani o'rgatishadi? Va ikkinchisi, qanaqa diplom berasizlar talabalarga? Yaqinda mana shu Virginia oliy ta'lim departamentidan sertifikatni sertifikatini o'tdik. Bu bizga mana shu institut maqomini berdi. O'shanga Ziyotek Institute of Technology. Shu siz aytgandek MIT ga havas qilib nom qo'ydik. Buni olish oson bo'lmadi aytganingizdek, chunki ular ipidan yig'ilishgacha tekshirishar ekan. Birinchidan o'qituvchilar tekshiradi. O'qituvchilarda kerakli ma'lumoti bormi? Kerakli nima deydi? Staji bormi? Keyin ularning sertifikati bormi bu o'qitishga? Chunki bizga kirib chiqqanlar o'sha soha bo'yicha o'zini sertifikatlariga ham tayyorlaymiz bundan tashqari. Keyin nimalar o'qitiladi? Qanday o'qitiladi? U o'qitilgan narsalar uchun kerakli qurol aslahalar bormi? Sinfxonalar yaxshi jihozlanganmi? O'sha yerga kelib ham bitta-bitta xonalarni tekshirib chiqishdi. Biz o'sha kurs ochishdan oldin biz talaba taklifini o'rganib chiqqanmiz. O'shanga qarab ikkita yo'nalish o'qitamiz. Axborot texnologiyalari. Birinchisi bu DevOps engineer, ikkinchisi bu Amazon Cloud engineer. Ikkalasi ham talab juda ham katta. Agar mana bu onlayndagi ish veb-saytlarni ko'rsak, har biriga 50 mingtadan 70 mingtagacha bo'sh ish o'rinlari mavjud. Talab juda ham ko'p. Lekin ishlaydigan mutaxassis yo'q. Ishlaydigan mutaxassis yo'q. Chunki bu ikkala soha ham juda yangi soha. O'shanga hali universitetlar unga yetarli mutaxassislar tayyorlab chiqarmagan, lekin bu ishni ko'proq bizdagi xususiy institutlar yoki markazlar bajaryapti. Ikkala soha ham aytganimdek oyliklari juda yaxshi. O'zimda qarasangiz, IT qolgan sohalarga qaraganda juda nima deydi? Oyliklarini yaxshi to'laydi. Endi Amerika Qo'shma Shtatlari bo'yicha 10-talik bo'yicha o'sha kasblarda 3-chi o'rinda turadi. Yuridik sohadan keyin va shifokorlardan keyin IT sohasi rasman 3-chi o'rinda turadi oyliklar bo'yicha. Keyin mana bu aytganingizdek meditsina bilan o'sha yuridik sohalarga ulardan birinchidan o'sha sertifikatini o'tishingiz o'zi qanaqaqini? IT shunaqa tez o'zgaryaptiki, bu bugungi narsa ertaga eskirib qolyapti. O'shanga o'sha ikkita yo'nalish bo'yicha biz o'sha shart sertifikati bilan sertifikatlash orqali biz diplom bera olamiz. Diplomimiz bu darajasiz non-degree diploma deyiladi. Lekin buni masalan o'sha o'zlarining rezyumelarida Ziyotek Technology of Institute diploma non-degree diploma deb yozilsa bo'ladi albatta.
Bu yerga kelgan paytimda ko'plab talabalar bilan tanishdim. O'zi talabalarga bunday qarasam, xalqlar do'stligi degan tamoyil shu yerda ekan. Har qanday davlatlardan, har qanday kontinentlardan vakillarni ko'rdim va bir Nepalli yigit bilan tanishib qoldim. Va undan men so'radim shu shaxsiy muloqotda. Bunday oliy o'quv yurtlari, qolaversa markazlar va institutlar Virginiyada ko'p emas, balkim juda ko'p-ku. Nima uchun aynan Ziyotekni tanlading desam, juda bir qisqa va londa javob berdi. Because it is one of a kind deb javob berdi. Chunki bu shtuchni tovar. Bunaqasi boshqa yo'q. Men tekshirib ko'rdim, boshqa institutda, boshqa markazlarda bu yerdagi daraja, bu yerdagi bilim va o'qituvchilarning malakasi baribir boshqacha deb javob berdi. Aytingchi, aynan Ziyotek informatsion texnologiyalar instituti boshqa mana shunday o'quv muassasalaridan eng asosiy farqi nimada? Bizning asosiy farqimiz boshqalarga o'xshamaslik uchun siz aytgandek MIT dek havas qilib, ya'ni ilm bersak ham rostdan ilm beraylik. Sababi ish topish, ishga joylashish unchalik qiyin ish emas aslida. Lekin shu ishni ushlab qolish, ya'ni ishdan haydalib ketmasdan, ishini yaxshi nima bajarib va ya'ni promotion deyiladi, ya'ni oldinga siljish uchun yaxshigina bilim bo'lish kerak. Bu bilimni berish uchun o'zimizni ustimizda ishlashimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham har birta o'qituvchimiz o'zimiz ham hatto shu sohada mutaxassismiz. Yillardan beri, masalan, meni 8 yildan beri shu sohada ishlayman. Shuning uchun ham Ma'murjon ham shunaqa shu sohada ishlaydi. Juda ham o'quv yurti ko'p. Universitetlar bor, kollejlar bor, yoki bizga o'xshagan kurslar bor. Ya'ni bootcamp deb qo'yadi. Yoki ba'zida shunaqa kurslar borki, 1 oy yoki 2 oy maksimum o'qitadida. Shu qanday qilib intervyudan, ya'ni ishga olish imtihonidan o'tishga tayyorlaydi xolos. Xo'p, imtihonda o'sha intervyudan o'tdim. Keyin qanaqa qilib ishlaydi u? U yog'i ularni qiziqtirmaydi, eng qizig'i. Ertasi kuni haydalsa ham endi bu yog'i uzr so'ralar ekanda. Uzr so'ralar. Unaqa holat juda ko'p bo'lgan. Endi aytishga og'ir, sababi men o'zimni, ya'ni nima deydi, boshqa o'qishlarni yomonlamoqchi emasman, lekin albatta hamma o'zini ustida ishlash kerak. Juda ham qattiq mehnat yotadi buning tagida. Shuning uchun ham bizda portal qilingan, ya'ni biz o'quvchilarni shunchalik xohlaganmizki, ularni yaxshi darajalarga erishish uchun bu portal qilingan o'quv portali. Shu portalimizda hamma bilimlar, har birta sinflarimiz, darslarimiz, ya'ni yozib boriladi, ya'ni video darslarimiz yozib boriladi. Keyin har birta o'quvchi xoh onlayn bo'lsin, ya'ni masofadan o'qisin, xoh shu sinfxonamizga kelib o'qisin. Vaholanki bizda asosan onlayn o'quvchilarimizni nimasi soni bir xil savol javob bera olsin. Keyin ya'ni laboratoriya bilan leksiyani birlashtirdik. Sababi o'shda biz ham leksiya qilamiz, studentlarimiz biz bilan bir vaqtda shu narsani bajarishi kerak. Undan tashqari proyekt qilinadi. U proyekt, ya'ni o'qishni tugatgandan keyin har birta studentlar o'rgangan narsasi bo'yicha, ya'ni bitta kichkina yoki o'rta holatdagi kompaniyani butun informatsion texnologiya infrastrukturasini yaratadi. Shu yaratganiga yarasha uni avtomatlashtiradi, ya'ni bitta knopka bilan hamma narsani qaytadan qurish darajasigacha boradi. Bu juda ham katta, ya'ni muvaffaqiyat. Agar siz bilsangiz shu narsalarni qilib, agar ishga borsangiz, albatta u joyda ishlab, o'zingiz o'rningizni topib, hurmatingizni topib ketish hech gap emas. Hech qachon hech qaysi studentimiz ishdan haydalib ketmaydi shu paytgacha. Biz asosiy namiz farqimiz shu yerda. Men Boburjon Ahramov, hozirgi kunda Sharof shahri North Carolina shtatida Spectrum Enterprise'da system engineer sifatida ishlayman. Ishga kirishimdan oldin men Brooklyn College'da computer science sohasida o'zim to'rt yil o'qiganman.
ve şu sahanın mütehassıs sıfatı bakalavr diplomayı bulgaman. Şu 4 yıl okuşumu baynada, kolejde, rüyenge bilimim, kemdegene birinci ikiden türlerimde sezdim. Kegen Zayotek'ten olgan bilimimini hesap koladigen bulsak, 6 oydan son, bu bilimim yer bilan osmon derecede uzgardı. Kegen işte gördüm ki, Zayotek'ten rüyengen bilimlerim juda-juda foydalı ve juda-juda kerakli ekan. Özüm kolleglerimden bemalol kelişe oladigan derecede, özüm bilimimni ko'rsata oladigan derecede, şu laboratoriyada o'rgangan bilimlerimni qo'llay oladigan derecede yaxshi kadr bo'lib yetdim ular uchun. Hozirgi kunda xudoga shukr, meni menejerlarim ham, team liderlarim ham juda yaxshi ko'radi, qadrlaydi. Zayotek siz nafaqat bilim yoki ishga olib kirib qo'yishni ta'minlaydi. Balki bu hayotdagi o'rningizni topishdi, ishda o'z o'rningizni topishdi, ishda o'zingizni muvaffaqiyatli ko'nikib keta olishingizda juda astoydil qo'l qotadi. Ve şu günce erişken barca yutuklarım için Zayotek'e hal geçen rahmet aydım onu. Demek, eğer de bu savolga cevabını rezüme qiladigan bo'lsak, birincisi bu sıfatli bilimler. İkincisi bu nafaqat intervyudan o'tish, balkim haqiqiy işge joylashtirgandan keyin qanaqadir bir yordam berib, o'sha talabalarni qo'llab-quvvatlash. Xuddi shu yeri ham albatta qilamiz. Xuddi shu aytganingizdek, qo'llab-quvvatlash juda ham yaxshi, nima qildingiz? Unutib qo'yibman, to'g'risini aytganda. O'qish davom tugadi, undan keyin bizda ya'ni studentlarimiz qanday qilib ish topishni bilmaydi-da. U yerni ham biz career service deymiz, ya'ni o'zbekchaga aytganda karyera xizmati. Karyera xizmati, o'sha karyera xizmati maxsus bo'lim ochganmiz. Ular qanday qilib şu rezime qilish, ya'ni o'zingiz haqingizda qanday ma'lumot berish, to'g'ri ma'lumot, joy-joyda ma'lumot berish bilimlaringizni. Demak, rezimeni to'g'ri tuzish, chunki Amerikada rezimega juda qattiq qarashadi, 2-3 varaqdan ko'p bo'lmasligi kerak. Eng o'sha yerdagi asosiy ma'lumot va intervyuga ham tayyorgarlik qilishda yordam berasizlar. Albatta, shu intervyuga tayyorgarlik qilishga yordam beramiz. Birinchi o'zi qanday qilib gapirishdi, nima haqida, nima qilish, qanday o'zingizni tutishingiz, undan keyin birma-bir intervyu bo'ladi. Ya'ni one in one deymiz biz, o'shunaqa intervyugacha darajaga olib boramiz. Ya'ni gapni qisqa qilganda biz shunchalik xohlaymizki, bizning studentlarimiz kelganda qo'lidan ushlab shu ishgacha bo'lgan masofani olib borib qo'yish. Yana bizning asosiy boshqacha tomonimiz bizda studentlarimiz ishga ish topgunicha bizda o'qishi mumkin, Otabek. Sabab bizga nafaqat bir nima qilish, bizga shu odamlarni ham yordam berish, ya'ni bizga keldimi bir ilinjda, ya'ni birinchi orzu havas bilan kelgandan keyin ularda albatta juda katta mas'uliyat bo'lgani uchun biz shularni oxirgacha ishga joylashishgacha olib borishni xohlaymiz. Maqsadimiz ham shu boshlaganimiz. Xabaringiz bor, men New York'tan keldim, Virginiya'ga va men yashaydigan joyining nomi Brooklyn. O'sha Brooklynda o'z vaqtida juda bir mashhur sportchi, basketbolist tug'ilgan edi, o'sha yerda katta bo'lgan va u shunday degandi o'z vaqtida. Butun karyeram davomida men 9000 marotaba to'pni noto'g'ri joyga tashaganman. 300 marotaba yutqizganman. 26 marta sharmanda bo'lganman. Lekin bularning hammasi menga dunyo miqyosidagi muvaffaqiyatni olib kelgan. Bu gaplarning muallifi Michael Jordan. Endi savolim shundan iboratki, sizlarda aynan mana shu informatsion texnologiyalar instituti Zayotek'da qanaqa muvaffaqiyat bilan bog'liq bo'lgan statistika va raqamlar bor? Chunki agar muvaffaqiyat to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu yaxshi. Lekin statistika baribir bu sar jiddiyroq. Aynan raqamlar orqali o'sha muvaffaqiyatni ayta olasizmi? Bizning studentlarimiz juda har xil sohalardan kelishadi. Ko'proq masalan, Uber driverlar, pitsa tashiydigan odamlar, katta yuk mashinasini haydaydigan odamlar har xil sohadan kelishadi. Uy bekalari ham hozir ko'payishgan. Ularning hayotlari ish olganda 180 darajaga o'zgarib ketadi.
Sana bizim uzunuzam Amerika gittiğinde şu nolden başlayan biz işte mas başladık iptiru. Kim şu IT orkali bu nesige erişti. Endi statistik kiliyediğim bu sek bizde şu her bir grup açılgende her birinin uzunu rakamları var her hal. Bir kılıkçı da kopruğa adam kırar, bir kılıkçı da kambuğa adam kırar. Lekin hamasını cümle bir ortaya gelmek dediğinde işe topşirgen adamlardan bir 70-80 faiz kambuda adam kırarlardı. İşke. Bu dünyanın cüde kub kısmı iş bilen tamirleniyor. Kiyin yana bittenime studentler geliş etti bizge. Bir kılıkçı studentler gelip garantiye bireslendi. Zaten ki Garvard kabarsan garanti vermediğimiz. Çünkü studentte uzak et cüde kopmarsa bağlı. Biz bana 3 yıl devamında çünkü uxtu programımız tamamen derece getirdiğim biz hemen sanım uğraştı bilmez. Lakin indi student uzu olmasından, okumasından, uzun üstü işlemesi bu bizi statistikamız nörgü çıkmıyor. O yüzden zaten ki biz sizlerge garanti vermeyemiz. Lakin biz sizlerge bitti garantiyamız. İş organizçe hareket edin, iş organizçe biz siz bilen bir gibi olalımız. Здравствуйте, меня зовут Азиза. Я являюсь студенткой Zyotech в данный момент, уже шестой месяц. Честно сказать, кроме Facebook, одноклассников или там еще чего-то в компьютере, я ничего не знала. Где я была и где я сейчас, сколько я знала и сколько я сейчас знаю, это совершенно, честно, земля и небо. И я очень рада тому, что я вижу, что учителя, они беспокоятся над каждым студентом. Они беспокоятся о нашем будущем, чтобы мы получили работу, чтобы мы сдали на сертификат. Это очень важно для человека, который учится. Самое главное, чтобы была опора, чтобы кто-то вас поддерживал. Именно в этой школе это организовано очень-очень серьезно. И я уверена, что после этой школы я найду хорошую работу, я буду работать в красивом офисе, все будет отлично. Я вижу студентов, которые ушли уже, которые закончили, как они живут, какие у них успехи, где они работают. Я очень рада. Yaqinda Shvetsariyada shunaqa bir shahar bor, Jeneva. O'sha yerga borgan paytda Birlashgan Millatlar tashkilotiga bilasizlar, Nyu-Yorkda bor va Jenevada ham bor. O'sha yerga borgan paytda kir urushda shu chap tomonda bir haykalni ko'rib qoldim. Shunaqa bir odam, aynan naturalni razmer. Qarasam, bu Mahatma Gandhining haykali ekan. Va uning tagida shunday bir so'zlar yozilgan. My life is my message. Mening hayotim bu meni sizlarga yuborgan maktubim. Bilasizlar, sizlarni hozir mana shu ekran orqali ko'pincha Amerikada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz ko'rib turishibdi. Afsuski, shunday tendensiya borki, Amerika Qo'shma Shtatlariga kelgan o'zbekistonlik vatandoshlarimizda ular bu yerga kelib American Dream degan narsa bor, ya'ni Amerika orzusi. Ya'ni o'z sohasi bo'yicha qiziqarli ishlarda ishlab, juda katta muvaffaqiyatga erishish degan maqsadda kelishadi, lekin haligi vaqtinchalik pulni ko'rib qolishadi-da. Bu haligi qora va qiyin bo'lgan joylarda, bu taksist, bu katta yuk mashinalarini haydash, bu ofitsiant, bu idish-tovo yuvish, choy ichgan bir qarash, shu narsalarga sho'ng'ib ketgan holda o'sha asosiy Amerika orzusini unutib qo'yishadi va bu davlatdan bezor bo'lib ketishadi. Mana shunday holat bo'lmasligi uchun sizda imkoniyat bor. Hozirda sizni Amerikadagi bizni ko'plab vatandoshlarimiz ko'rib turishibdi. Agar sizda shunaqa imkoniyat bo'lganda, ularga murojaat qilishdi. Ularga nima degan bo'lardingiz? Juda ham ta'sirli va juda ham og'riqli savolni berdingiz, Otabek. Katta rahmat. Shu masalani ko'tarib chiqqaningiz o'zi bu bir savob katta. Men nima degan bo'lardim ki, og'riqlik bo'ladi, ming bor uzr kechirasizlar, agar kimdir shaxsiyatiga tekkan bo'lsa, oldindan uzr aytib qo'yamiz. Sababi men ham immigrant bo'lib, ya'ni student bo'lib 2003 yilda kelganman. Shu o'qishga o'rniga shu pul topishga shimni deb turib o'qishimni tugata olmaganman, afsuski. Men bir ko'pincha afsuslanaman. Biz yurtdoshlarimiz ham shu holatda tushishini xohlamardim. Sababi
bir gün gelip hamamız ham yaşımız ötadi, ulg'ayadi. Pensiya yoshiga kelamiz. U yerda bizda hech qanaqangi nima desa bo'ladi, to'plagan pulimiz bo'lmay qoladi. Bu Amerikada pensiya to'lanadi, social security deyiladi, ya'ni sotsialniy strahovka yoki Medicare bor. Shu qarganimizda biz ham o'zimiz ham to'laymiz 6.5%, kompaniya ham to'laydi masalan o'sha pensiya miqdorini. Agarda ko'rsanglar, ulug' yoshdagi amerikaliklar yangi yaxshigina uylarda istiqomat qiladi yoki sport mashinalarini minib ketayotganini ko'rdim. Qarasangiz, yoshi katta, yoshi ulug' yo ayol yo erkak bo'ladi. Eng qizig'i shu pensiyalarni boshqa davlatlarda ham olsa bo'ladi, ya'ni dunyoda har chekasida ishlatsa bo'ladi, olsa bo'ladi. Hamma joyda ham yashasangiz bo'ladi. Ikkinchi yana bir eng muhim va og'riqli narsa hammamiz farzandlarimiz bor, uyli joyli bo'lamiz. Farzandlarimiz ham bizga ko'rib shu ulg'ayadi. Ya'ni ota-ona 9 da ishga borib, soat 5 da kelsa, shanba yakshanba oila davrasida bo'lsa, vaqt kelganda bir dam olishga borsa, 3 hafta, ya'ni 4 haftaga to'lov, ya'ni komfortabel yaxshi joyda yashasa, yaxshi maktabga borsa farzandlar, demak qanday ulg'ayadi? Shu hayot shunaqa bo'lishi kerak ekan. Ya'ni biz ham shunday qilib o'qishimiz kerak, ya'ni bilimli bo'lishimiz kerak ekan, ota-onamizga qarab yashashimiz kerak degan tushuncha paydo bo'lib ulg'ayadi farzandlarimiz. To'g'ri, hayot qiyin, siz aytgandek, mashaqqatlidan iborat. Oson demayman, sabab men ham sizga o'xshab erishganman vaqt kelganda yoki gastinsada ishlaganman. Har bir ishni qilganman. Taksi ham haydadim, trak ham haydadim. Har narsasini tatib ko'rdim, achiq tushib. Xohlamardimki, men xohlamardimki bizni vatandoshlarimizni farzandlari ham, ya'ni biz ko'rgan qiyinchiliklar ko'rishini xohlamardim. Xohlardimki hamma vatandoshlarimiz, balki ba'zi bir community'dagilarga o'xshab, ya'ni jamoalarga o'xshab shu informatsion texnologiya sohasida bilimli, ilmli bo'lsa, nafaqat Amerikada muvaffaqiyat qozonib, ya'ni O'zbekistonga ham targ'ibot qilsa, ya'ni hamma birdaniga yaxshi shu ilmli bo'lsa qanday yaxshi bo'lar. Sababi bizga ham millat sifatida yoki O'zbekiston deylar sifatida hurmatimiz, obro'yimiz oshardi. Shuni xohlardim, aytishdi. Assalomu alaykum. Ismim Azizbek. 9 yildan beri Amerikada istiqomat qilib kelaman. Hozirgi kunda Airbus kompaniyasida Linux System Engineer lavozimda ishlab kelaman. Buni sababchisi avvalambor Zayota o'quv markazi hisoblanadi. O'sha truck sohasida o'zimni ko'rdim. Haydovchilik da qildik yoki bo'lmasa pizza deliverlarda 9 yil mobayna va 7 oy davomida biz Zayotekda kelib muntazam ravishda darslarga qatnashib, ko'p narsalar o'rgandim. Va proyektlarda qatnashdik. Eng qizig'i shundaki, o'qishni bitirib, ya'ni 7 oylik kursni bitirganimdan birdaniga birinchi ishimga topshirishim orqali birinchi ishimda men muvaffaqiyatga erishdim. Demakki, bizga bergan Zayotek bergan har bir o'qish, har bir bergan ta'limoti juda kuchli ekanligini o'sha yerdan sezdim. Ya'ni bu birinchi intervyudan o'tib ketish juda ham, ya'ni mushkul. Biron kishi mendan so'rab qolsa Zayota haqida maslahat bera olasanmi dedi. Albatta, va 100% kafolatim bilan beramanki, chunki o'zimdan ko'rdim shu narsani. Ya'ni 7 oyni bitirib oq, ya'ni ishga kirib ketish bu juda ham qiyin bo'lgan narsa. Lekin men buni uddaladim. Demak, Zayota o'ziga qo'ygan oldiga qo'ygan maqsadlarga erishdi va men ham o'zimga oldimga qo'ygan maqsadlarimga erishdim. Shu gaplarga qo'shilgan holda aytmoqchi edimki, o'sha vatandoshlarimiz siz aytgan American Dream'ni unutmaslik kerak. Va shu American Dream'ga yetishda mana shu IT bizni mening fikrim bo'yicha bir eng qisqa va eng nima deydi, eng to'g'ri yo'l deb aytsam bo'ladi. Keyin ko'pincha nimalarda aytamiz seminarlarda, grass is greener on this side. Chunki o'sha
IT'ye kirganingizdan keyin o'zingiz hayotingiz o'zgardi deydi. O'sha benefitlari bor, qo'shimcha strahovkalari, medical strahovkalari bor, to'langan nima deydi, ortiq dam olish kunlari bor, bayramlar to'langan. Qo'shimcha undan tashqari bir xilga ish ko'p xonalarda ovqatlar beradi qo'shimcha. Juda bepul beradi. Juda ko'p yaxshi tomonlari bor. Uydan ishlasa bo'ladi. Biz har safar o'sha studentlarimiz o'sha bizdagi hayotdan boshlab, masalan, o'sha IT'ga o'tgandan keyin hayot shunday o'zgarib ketgandan keyin shunaqa bir quvonib gap kelib nima qilishadiki, biz ham o'sha ular bilan birga quvonamiz. American Dream'ni unutmanglar, mana shu IT orqali o'sha American Dream'ga yetish mumkin. Oson va qisqa yo'l. Katta rahmat, maroqli suhbat uchun. Biz bugungi ko'rsatuvimizni mashinalar bo'yicha bo'lgan ma'lumotlar bilan boshladik. Ya'ni 2030-yilga qarab ko'plab davlatlarda va birinchi o'rinda bu Amerika Qo'shma Shtatlarida aqlli mashinalar bo'ladi. Ya'ni haydovchisiz maxsus mashinalar. Bu degani hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarini mehnat statistikasi bo'yicha davlat byurosi bor. U yerda shunday statistika ma'lumotlari bor. Hozirgi kunda Amerikada 6 millionta professional taksi haydovchilari bor ekan va 4 millionta og'ir yuk mashinalarini haydaydigan haydovchilar. Ya'ni 10 million odam 2030-yilda ishsiz qoladi Amerikada. Lekin buni yaxshi tomoni ham bor. Bu degani 30 mingta odam har yili avariya natijasida halok bo'ladi, ularning hayoti saqlanib qoladi va demak 2 milliondan ortiq odam har xil demak travmalar oladi o'sha avtoavariyalar natijasida. Ularni ham demak saqlab qolamiz mana shu insonlarni. Demak, ushbu statistikani yaxshi tomoni. Sizlarga shunaqa bir tilagim borki, o'sha ishsiz qoladigan 10 millionta odamni hech bo'lmasam yarimi mana shu Ziyotek institutiga kelib, texnologiyalar institutiga kelib, informatsion texnologiyalar institutiga kelib ta'lim olishsin va yaxshi joylarga joylashib, qaysi maqsadda kelgan bo'lsa, Amerikaga, ya'ni American Dream o'zining kasb bo'yicha juda ham katta demak muvaffaqiyatlarga ega bo'lishdi. Mana shu maqsadga ular yaqinlashgan holda sizning institutingiz o'sha orzulariga qanaqadir bir ko'prik bo'lsin. Shu narsani men sizlarga tilab qolaman. Juda ham ajoyib tilak, rahmat va katta mas'uliyatni berdingiz. Salomat bo'linglar. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, ushbu videoni tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Virginiyadagi Informatsion texnologiyalar instituti Ziyotekda ko'rishganda ko'rishguncha.